Assalomu alaykum. Meni kanalimda bo'lganlarga barchaga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, bolalar? Bugun yangi kontent bo'ladi. Menimcha, YouTube'da hali hech kim qilmagan. Bugun ukam bilan men, Muhammad degan ukam bilan YouTube'da bunda PUBG'da biz ana yashirmachoq o'ynaymiz. Menimcha, hali bu YouTube'da bo'lmagan narsa. Hali bizdan boshqa, menimcha, hech kim qilmagan. Yashirmachoq o'ynaymiz. Agar yaxshi narsa qilib, yaxshi kontent yasalaring, videoni ikkinchi qismini ham chiqaramiz yo Durja Telegramlar qabul qilib, ikkinchi qismini chiqaramiz. Otma dedim, men faqat yashanamiz dedim. Otish umuman mumkin emas. Ha, ukam salomlashib, tanishib qo'y, uka. Bolalar, hammaga assalomu alaykum. Layk, obuna bo'lib qo'yinglar. Mana bugun men akamni izlashim kerak. Men hozircha yashirinib turaman. Akam yashirinadi. Men topishim kerak bo'ladi. Akam hozir shunday yashirinadi, men topaman. Agar men topib olsam, uni o'ldirishim kerak bo'ladi. Akam jim turishi kerak bo'ladi. Bitta bitta yashirmachoq o'ynab o'ynayveramiz. Layk va obuna bo'lishni unutmanglar. Mayli, ukam gapi to'g'ri, bolalar. Bu gap va layk, kommentlarda bo'lsalaring, biz buni ikkinchi qismini ham chiqaramiz. Bo'ldi, uka. Men hozir так. Bo'ldi, yashindim. Top. Qidir. Bo'ldi. Bolalar, hozir akam bittani topaman. Akamni poylab o'tiraydi. Endi poylama desa ham bor-ku. Avlad nima, aka? Muhammad yozib ketinglar, крыса deb. Akam крыса deb yozib ketinglar. Qochib yuradi endi. Nima qilaylik? Bolalar. Akam крыса deb yozib ketinglar. Ya'ni da bizni kanalimizni tomosha qilishdan tashlamanglar. Biz hali YouTube'da yangiman, bolalar. YouTube'da yangiman. Shuni inobatga olganda ishlar ana shu komment narsalar yozib ketsalaring, videoni ikkinchi qismini ham chiqaramiz. Ustimizda yuribdimi deymanda. Bolalar, nima bo'lyapti? Ukam что-то yomon qidiryaptimi deyman. Va akkaunt sovg'a qilaman. Agar sizlar akkaunt sovg'a qilishim mumkin, sizlar bomba kontentni bomba qilsalaring, men sizlarga akkaunt sovg'a qilaman. Eh, Bolalar, bolalar, topdi, ko'rasizlar. Ey, topib oldi. Ukang, sen yasha, men seni keyin men seni topaman. Bitti. Ukam bu yerda, menimcha, bitta narsani bilmaydi, bolalar. Men ham bilaman. Uchli kesganni bo'layin. Topdim. Bildingmi? Ha. Bo'ldi, bola, ukamni qidirib, yanchib tashlashni boshlaymiz, bolalar. Hali bu ukam meni qo'limdan qutulolmaganda, ha? Bitta joyda o'tirish kerak lekin. Hali bitta joyda o'tiribman. Bitta joyda. Qayerda bo'lishi mumkin, bolalar? Kommentga yozib ketinglar. Men ko'rmay qolgan bo'lsam, kommentga ana shu yerda edi deb yozib ketishlaring mumkin. Otma, ey, otma debman men senga. Mayli. Qo'l otmaymiz. Qo'l. Yana bir marta otsang, sen bilan video olmayman qaytib. Jonim yo'q, jonim yo'q, jonim yo'q. Qaranglar, ketdi, edit, edit, edit. Ye, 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 ye. Jonim to'la menim. Ye, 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 ye. To'la sen akani qo'yapsan. Qochma endi, bitta joyda turish kerak ya. To'ta bola, bu yomon o'zidan ketyapti ukam. Damini berib qo'yishimiz kerak buni. Beringlar, beringlar. Qochma endi, nimaga qochding endi? Men sendan qochganim yo'q-ku. Oting, oting, oting. Tak. Yashirdik. Bola, hozir men yashinaman endi. Hozir. Edit qilaman keyin. Ye. Poylab o'tirgan bo'lsang, jag'ingni ayiraman. O'tiraman, sekkin yotib. Ular kirasizlar, akam bot. Poylamasam ham poyladi deb yuradi. Muhammad ukam o'zidan ketibdi-ku bu chota. Bo'ldi, o'zi почти yashirinadi. Keyin nima, qaysi bu kartada yo'q, bu kartada nashimizni aytib ketinglar. Shunda sizlar yozgan kommentlaringga qarab biz ikkinchi bu kartada yana bironta bu kartada o'ynab videoni ikkinchi qismini olamiz. Aka, bo'ldingmi? Так. Yo'q, pani. Aka, qayerga yashiringan deb o'ylaysizlar? Bolalar, komment yozib ketinglar. Men Bo'ldi, bo'ldi bolalar, dahshat. Menimcha zo'r, menimcha zo'r. Так, menimcha zo'r. Yana ham, uy. Aka, qayerga yashirinibdi bolalar? Komment yozinglar. Qayerga yashiringanini aytinglar. Bitta joyda jim turish kerak. Holi men umuman qimirlaganmi bolalar? Nima deyapti bu? Akam qayerda deb o'ylaysizlar? Qaramay. Siz birov nima bildiryapsiz? Nima aytyapsiz? Bola yo'q berib. Otish mumkin emas desa-da, topdim deb qo'y, bo'ldi. Bular cho'ta Bolalar cho'ta bir uyingizdan ketyaptimi? Bo'ldi. Endi qilichbozlikka ketamiz, tovabozlikka. Aka, Tovabozlikka o'tmayman men. Nimaga? Qarayverma Muhammad menga. Xo'p, aka. Bu. Mening telefon FPS kamayib ketyapti. Videosim FPS kamayadi. To'xtang, to'xtang. To'xtanglar, snayperskiy qilamiz. Qattasan? Qattasiz aka. Bolalar, men o'tgan safar ukam bilan jo'ragan videomizni kam kishi ko'ribdi juda. Endi bolalar tomosha qilib yaxshi поддержка qilib kontent qilinglar endi. Marked a location. Bo'l, top. Kim bunchalik tez yashirina oladi? Topganlarga otish mumkin emas. Sen otding meni. Men seni otganim yo'q. Tata ko'rganda bildimda. Shu akajonda. Voy! Birov otish mumkin emas debdi. Otmoqchi emas edim, cho'ta. Otma dedim. Otdingiz. Men seni otganim yo'q-ku, ey. Granata bilan otdi. Granata bilan o'zimni otdim-ku. Menga bordi. Ya, men sen bilan otishaman deganim yo'q-ku, ey. Mayli, tova bilan o'ynaylik. Seni Tova bilan o'ynaylik debdi. O'zing o'ynamading-ku. Mayli, mayli. Aka, hozir men snayperskiy qilaman. Senga musor taladim men. Akamni ko'rganda bildim. Ey, bo'ladi, bo'ladi, qoch, qoch. Ey. Ben so'ramayman. Ya, men yaxshimocha o'ynaymiz desak, bu yoq anavga aylanib ketdi-ku. Qayerdasan? Qayerdasiz? Senga nima aytishim kerak? Ishongan vashni topolmaysan, vashi. Meni topa olasiz? Qarayverma dedim, ey. Mayli, mayli. Ey, bolalar, yer bag'ib qoldimi? Ey, ey, ey. To'xta. Da, bildik. Bildim. Ketdi, avimlashamiz. Avimlashamiz dedim, avim. Qara, P90 bilan urib keyin avimlashadi. Ay, mana uryapti. Qara, men orzu deganim yo'q. Bolalar biz gapirmayotganimizga xafa bo'lmanglar, kechqurun video kechqurun chiqmoqda-da. Biz videoni kechqurun o'ynayapti. Men anavi avimni o'ynayapman. U P90 o'ynayapti desa, Bu ukamni orujasi. Lekin aruji oddiy aruji o'ynayapti. Lekin P90 o'ynadi deydi. Qanaqa odam edi? Krise. Men senga arujalashma dedim. Arujalashmayman. Yo'q, bu jon tegdi, jon ketma o'g'illar. Hozir qichur. Qichurligini bilaman. Bu aruja o'layverib. Oy. O'zidan ketib qolibdi. Ayol bir berib kelayin. Nima deyapti bu? Akam bir o'ldirib kelayin bola. Çok kötü poylab. Bitta. O'ldirib qo'ysammikan? Nima deyapti bu bolalar? Bola bildirib qo'ysamchi? Yedirib o'ldirgan nimadir xato. Kimdir qo'llab o'tirgandir. Nima qo'tyapti menga bolalar? Bola o'zlarining qayerda o'tiribdi? Bolalar videomizga yaqinlashib qolmoqda. Nima deyishlar? Kamchiliklar bo'lsa uzr, videomiz qo'tyapti do'stlar. Mana bu Krisa bu yoqda yuribdi. Bolalar mana videoni ikkinchi qismi chiqishi uchun aka-ukalarimiz, biz aka-ukalarimiz video ikkinchi qismi o'tmay tur. Ikkinchi qismi chiqishi uchun, ikkinchi qismi uchun like, komment bosinglar. Nima zonada o'ynashimizni aytsalaring, shu zonada videoni ikkinchi qismini chiqaramiz. Bu menimcha o'zimga uncha yoqmadi bu video. Video bu zona. Videoni ikkinchi qismini chiqaramiz. Videoni sizlar yaxshi tomosha qilinglar. Shuni ikkinchi qismini chiqaramiz biz buni. Krisa. Yomon o'yna deb qoldi. Deb telefoning Bolalar ko'rishguncha biz yana ko'rishamiz. Videoni tugatmoqdamiz. Uka xayrlashib qo'y, o'zing xayrlashib. Obunachilar xayr hozir ko'tarib ketdi bolalar. Hozir bu videoni birdan ham oshib olyapmiz bolalar. Ko'rishguncha videoni ikkinchi qismi chiqishi uchun like bosinglar. Xayr.